Bismillahirrahmanirrahim. Asrarul uzama, uluğlarning sirlari deb nomlanadigan darsimizga xush kelibsiz. Birodarlar, bu darslarimizda ummatning turli sohada ko'zga ko'ringan eng ulug' kishilari haqida so'z yuritamiz. Biz olimlar haqida, tabiblar, siyosatchilar, faqihlar, arboblar, ruhiy tarbiya ustozlari haqida dars qildik. Bugungi suhbatimiz ummatning eng ulug' kishilaridan bo'lgan Nuriddin Mahmud Zanki haqida bo'ladi. Nuriddin Mahmud Zanki haqida nima bilamiz? Deyarli hech narsani bilmaymiz. Biz bilamiz Salohiddin Ayyubiyni. Lekin bilasizlarmi, Salohiddin Ayyubiyda mana shunday bir martaba yetishiga asosiy xizmat qilib qo'ygan kishi Nuriddin Mahmud Zanki bo'ladi. Agar taqqoslash kerak bo'ladigan bo'lsa, Nuriddin Zanki Salohiddin Ayyubiydan ustun bo'ladi, birodarlar. Nima bilamiz bu ulug' inson haqida? Ulug' qo'mondon haqida, ulug' podshoh haqida. Biz bu darslarimizda faqat ularning hayotini o'qib o'rganib, mana qanaqa bo'lgan ekan deb o'tib ketishmas. Balki ularni mana shunday yuksaklikka olib chiqqan sabablar, omillar haqida bahs qilmoqchimiz. Toki shu narsadan xabardor bo'laylik va ummatni yana yuksalishiga siz bilan biz ham ulardan o'rgangan narsamiz bilan hissamizni qo'shaylik. Ibn Asir aytadi: "Men podshohlar tarixini o'qidim. 4 xalifai roshid va Umar ibn Abdul Azizdan keyin eng adolatli va ulug' podshoh deb Nuriddin Mahmud Zankini topdim." Xulofai roshidlarga, Umar ibn Abdul Azizga teng qilinyapti bu kishi. Nuriddin Zanki islom tarixida o'tgan buyuk shaxs, islom va musulmonlarning qo'mondoni, siyosiy arbobi. Nuriddin Zanki hijriy 511-yilda tavallud topdi. U kishi tug'ilgan payt islom ummati uchun juda bir mashaqqatli bo'lgan payt edi. Ummat, birodarlar, zulmatda yashayotgan edi. Musulmon amirlar bir-birlari bilan urushgan, bir-birlari bilan taxt talashgan, firqa-firqaga bo'lingan. Bundan foydalangan nasroniy salbchilari musulmonlar yerini birin-ketin ishg'ol qilishlikda davom etishayotgan edi. Mana shunday paytda u kishi musulmonlar o'rtasiga chiqdi va tarqalib turgan musulmon amirliklarini, musulmon qo'shinlarini bir qildi va nasroniy salbchilarga qarshi ularni urushga yetakladi. Nuriddin Zanki umri jihodlarda o'tdi. U kishi o'zini umri davomida 50dan ortiq shahar va qal'alarni nasroniylar qo'lidan ozod qilgan edi. 50dan ortiq, birodarlar. 60ga kirmay o'tgan bu kishi. 60ga kirmasdan o'tgan. Nuriddin Mahmud Zanki davridagi holat, musulmonlarning holati hozirgi kundagi musulmonlarning holatidan ko'ra yomonroq edi. Musulmon xalqi u paytda ham bo'lingan, ham bir-birlarini tinimsiz urushlarda olib borib turgan. Bir vaqtlar bitta davlatning shaharlari hisoblangan Halab, Damashq yoki Mosul shaharlar hammasi amirlari o'zlarini bittadan davlat deb e'lon qilgan edi va bir-biri bilan urushib turgan edi. Nuriddin Zanki, u kishining otasi Imomiddin Zanki Iroqning shimoli, Mosul va Nusaybin shaharlarini hokimi edi. Yana Shomdagi Xoroson shahari ham Imomiddin Zankini qo'l ostida edi. Salbchilar, bilasizlar birodarlar, o'rta asrlarda musulmon yurtlariga juda ko'p xurujlarni qilishgan. Salbchilar Halab yerlarini bosib olishlikka tayyorgarlik ko'rishar edi. Bundan xabar topgan Imomiddin Zanki, Nuriddin Zankining otasi, ularga qarshi jang qilishlikni xohladi. Lekin oldida bir katta bir mashaqqat bor edi. Hims, Halab, Damashq, Mosul, Iroq kabi bo'linib olgan alohida davlat bo'lgan, davlatcha bo'lgan xalqlarni amirlarini, qo'shinlarini birlashtirishlik kerak edi. Bu kichkina amirlikda egalari Imomiddin Zanki ularni egallab, ularni hukmidan olib tashlashligidan xavotir bilan yashashar edi. Lekin Imomiddin Zanki 7 yillik harakatidan keyin mana shu qo'shinlarni, mana shu amirlarni birlashtira oldi. Birlashtirdi, hech qancha vaqt o'tmasdan Imomiddin Zankini qo'l ostidagi Ruho shahriga salbchilar kutilmaganda hujum qildi. Ammo Imomiddin Zanki ularni mag'lub qilishlikka muvaffaq bo'ldi. To'satdan bo'lishiga qaramasdan ularni qo'shinini bu ulug' imom Nuriddin Zankining otasi ularni mag'lub qildi. Albatta, bu mag'lubiyat salbchilarga qattiq zarba bo'ldi. Lekin Imomiddin Zanki, birodarlar, haqdan toyilgan, zalolatga ketgan botiniya firqasi kishilari tarafidan 541-yilda xiyonat bilan qatl qilindi. Mana shu botiniyalarning yana bir ati
Hashashiylar. Bular o'zi kichkinagina qavm bo'lgan, to'da bo'lgan, lekin musulmon ummati bulardan juda ko'p aziyatlar chekkan. Musulmonlar orasida biron bir kishi ko'zga ko'rinib, qo'mondonmidi, bir mohir siyosatchi rahbarmidi, bizning tilda lidermidi, chiqsa darrov qatl qilishar edi. Kichkinagina toifa lekin musulmonlarga ko'p aziyat yetkazishgan. Mana endi Imomiddin Zanki vafot etganidan keyin uning qo'lidagi hukm va mulki ikkita o'g'liga o'tdi. Katta o'g'li Sayfiddin G'ozi, ikkinchi o'g'li Nuriddin Zanki. Bu ikkala o'g'li ham otalaridan ko'p fazilatlarni o'zlariga yuqtirishgan edi. Ikkalasi ham Allohning yo'lidagi jihodni yaxshi ko'rar edi. Nuriddin Zankiga Halabning amirligi yetdi. Mosul va Iroqning amirligi Sayfiddin G'oziga o'tdi. Bu ikkala o'g'li ham jasoratli insonlar edi. Oliy himmat edi. Sayfiddin G'ozini tabiati siyosatchilikka, bir muzokaraga moyil, hikmat egasi edi. Lekin Nuriddin Zanki esa ko'proq jangni, ko'proq Alloh yo'lida bo'ladigan jihodni yaxshi ko'rar edi. Nuriddin Zanki xuddi otasiga o'xshab salbchilarga qarshi urushga va musulmonlarni yerlarini ulardan ozod qilishlikka juda ham haris edi. Asosiy maqsadi Baytul Maqdisni ozod qilishlik. 1050-yilda milodiy yilda salbchilar Quddusni egallaganida o'zlarini tarixchilari yozadi mana shu narsani. Qo'shinimizning otlari tizza bo'yi qon kechdi deydi. O'zlarini tarixchilar yozadi. Musulmonmi, yahudiymi qilichni o'tkizgan. Erkak, ayol, katta kichik, hatto homilador ayollarning qonlarini yorgan. Mana endi 1050-yilda bu Baytul Maqdis nasoralarning qo'liga o'tdi. Nuriddin Zankiyni maqsadi birodarlar, hali 30 yetmagan bolaning maqsadi Baytul Maqdisni ozod qilishligida. Himmatni qaring. Himmatni qaring. Shu tirishligini o'tkazib, nari beri yashab o'lmasa bo'ldi biz odamlar. Juda ko'pchiligida shunaqa fikr bor. Ha, desa bir biznes yo'lga qo'yib olsa, shu ozgina daromad keladigan ishni yo'lga qo'yib olsa bo'ldi. Boshqa narsa yo'q. Ey birodar, rizqingmi yozib qo'yilgan. Undan oshig'ini ham kamini ham bermaysan. Seni qilayotgan mehnating bor yo'g'i sabab. Sen ishlayotgan uchun katta pul topayapsan, Alloh yozgan uchun topayapsan. Chunki rizq kimdan? Allohdan. Mehnat bor yo'g'i sabab. Bu darslarda nimaga o'qiyapmiz ukalar? Musulmonlar mana shunday bir oliy himmat, yuksaklikni ko'zlagan bir buyuk odamlar bo'lgan. O'zi ishonmay qo'yganmiz o'zimizga. 100 yilda bir qilayotgan ishni qilib, tarixda unaqa ish bizning qo'limizdan kelmaydi o'zi. Ishonmay qo'yganmizmi? O'shuning uchun bizdan chiqmaydi. Ha endi u o'tib ketdi. Ular ilm ma'rifatda, boshqada. Biz endi ularga nima qila olmaymiz? O'lchov bilan tushunchamiz shataq. Shuning uchun o'zimizga ishonmaymiz. Demak, Nuriddin Zankiyning asosiy maqsadi Baytul Maqdisni nasroniylardan ozod qilishlik. Nuriddin Zanki o'zining futuhotlarini, g'alabali yurishini Antokiya shahridan boshladi. Antokiya hozirgi kunda Turkiyaning territoriyasida. Bu shahar Shomning shimolida joylashgan bo'lib, unda salbchilarning juda ko'p qal'alari bor edi. Nuriddin Zanki u qal'alarni birin-ketin fath qilishni boshladi. Shu vaqtda salbchilar Ruho shahriga ikkinchi marta hujum qilishdi. Imomiddin Zanki davrida bir hujum qildi, mag'lub bo'lib ketishdi. Endi Nuriddin Zanki o'g'li hokim bo'lib turganda ikkinchi marta hujum qilishdi. Jastin ikkinchi bu hujumni uyushtirdi. Nuriddin Zankiyni qo'shini ularni qaytarishga muvaffaq bo'ldi. Qo'shinni ikkinchi marta tormor qildi. Salbchilarning ikkinchi marta bu shaharga kelib mag'lub bo'lishligi ularga birinchisidan ko'ra qattiqroq ta'sir qildi. Mana endi Nuriddin Zankiyni bu ulkan g'alabasi musulmonlarning orasida bizga 30 ga kirmagan bola haqida gapiryapmiz. 30 ga kirmagan bola. Butun boshli nasroniylarda salbchilar qo'shini kelganda 30 ga kirmagan bola qo'shinni oldiga chiqib turib jang qilib, aqlini ham quvvat etyapti. Yuragini ham quvvat etyapti, bilagini ham quvvat etyapti. Nuriddin Zankiyni bu g'alabasini xabari chor atrofga tarqadi. Salbchilarning Ruho shahriga hujum qilishiga ayrim xoyim musulmonlar va armanlar yordam bergan Ruho shahrida yashaydigan. Shaharni egallaganidan keyin mana shu xoyinlarni, o'vaygi xiyonatchi armanlarni qattiq jazolari hammasini qatl qildi. Endi bu shahar musulmonlarning qo'liga o'tgandan keyin shu shaharda yashaydigan ayrim nasroniylar o'zlarini joniga bir xatarni his qilib chiqib ketishdi.
Ama Nuruddin Zangi birodarlar adolatli podshoh edi. Xiyonat qilmadimi? Aybi yo'qmi? Tegmasdi. Tegmasdi. Nuruddin Zangi maqsadi Falastinni ozod qilishlik. Lekin oldida turgan katta mashaqqatlardan bittasi, mushkullardan bittasi bu tarqoq amirlarni birlashtirishlik. Bilib qo'yinglar, qachon musulmonlar bo'lingan bo'lsa, tarqalgan bo'lsa, quvvati ketgan dushmanlar yengi pachag'ini chiqaravergan. Bu juda katta musibat. Musulmonlar Falastinni ozod qilishligi uchun birodarlar hamma qo'shinlari bir bo'lishi kerak. Chunki shu paytda Falastinni egallab turgan salchilarning qo'shini 1 million yetardi dedi. 1 million. Endi albatta o'zidagi ozgina qo'shin bilan ularni yenga olmasligi aniq edi. Shunday uchun Shom yerlaridagi musulmon qo'shinlarni nima qilish kerak edi? Birlashtirishlik kerak edi. Necha yashar yigit? Mana shu Ruhodagi g'alabasidan keyin Nuruddin Zangi Shom yerlaridagi musulmonlarni qo'shinlarni birlashtirishlikka kirishdi. 541 hijriy yilda Damashqning hokimi Muayyiniddin Anor bilan ahdlashdi. Damashq bu paytda mana shu Muayyiniddin Anor salchilar bilan ittifoqi bor edi, ular bilan sulhda yashardi. Ama bu nasroniylar o'zini sulhida ahdida turmasdan Damashqqa hujum qilmoqchi bo'lishganligini bilganidan keyin Muayyiniddin Anor Nuruddin Zangini chaqirdi-da va o'ziga himoya so'radi. Himoyani berdi, kelishdi va mana shu ittifoqini mustahkamlashlik uchun Nuruddin Zangi Muayyiniddin Anorning qiziga uylandi. Mana endi Damashqqa keladigan nasroniy qo'shiniga qarshi Nuruddin Zangini qo'shini turadi. Nuruddin Zangi bu arada Shomdagi Busro va Sarxon shaharlarini ham nasroniylarning qo'liga o'tib ketishdan borib burib egallab oldi. Bu Busro va Sarxon degan shaharlar o'zi shahar, lekin bular ham o'zlarini bitta davlat deb olgan edi. So'ngra Damashqqa bordi, keyin Damashqni tark qilib, yo'lda bir necha qishloqlarni o'ziga bo'yin sundirdi. Bu albatta birodarlar nasroniy podshohlariga va ularni xalqiga qattiq ta'sir qilgan edi. Shomda nasroniylarni so'zi o'tmay qo'ydi. Ular Nuruddin Zangidan qo'rqa boshladi. Butun Yevropasi birodarlar Nuruddin Zangidan qo'rqa boshladi. Nuruddin Zangining bu paytdagi yoshi 29 da edi. 29 da. Salchilar 542 yilda Shomga ikkinchi yurishlarini boshlashdi. Fransiya podshohi Louis 2, Germaniya podshohi Konrad 3 boshligida juda katta qo'shinni jamlashdi Yevropada va Shomni ishg'ol qilishlikka yo'lga tushdi. Albatta bu islom olami uchun juda katta xatar edi. Lekin ular ikkinchi bu hujumida ham mag'lub bo'lishdi. Fashal yuz tutdi ularning harakati va ortiga qaytib ketishdi. Albatta bu orada musulmonlar g'olib bo'lishigining sababi bor. Sabab nima edi? Damashq Halabni qo'shini bir-biriga yordam berdi. Nuruddin Zangiga Iroq va Mosulni amiri bo'lgan akasi Sayfiddin G'ozidan katta qo'shin keldi. Birlashishdi, hammasini yengishdi. Ammo mana shu birlashtiradigan odam yo'q bo'lib turgan paytda nasroniy salchilar bir chekadan Shom yerlarini egallab kelayotgan edi. Mana shu sababdan musulmonlar nima bo'lmadi? Mag'lub bo'lmadi. Shundan keyin Nuruddin Zangi Antokiyadagi boshqa qalalarni fath qila boshladi. Har tarafdan musulmonlar u kishini birin-ketin qilayotgan g'alabalari, birin-ketin erishayotgan g'alabalarini ko'rib, o'zlariga ishonch paydo bo'ldi. Islom olamini har tarafidan odamlar kelib uning qo'shiniga qo'shila boshladi. Hijriy 544 yillar orasida Nuruddin Zangi salchilarning ko'p qalalarini fath qildi. Ularning orasida eng kuchligi va mustahkami hisoblangan Harib qalasi ham qo'lga kiritildi va undagi ko'p askarlarni qatl qildi. Nuruddin Zangi bu yurishlardan maqsadi salchilarni musulmonlarning yerga yurishligini zaiflashtirishligida. Salchilarni zaiflashtirishligida musulmonlar yeridan butunlar quvib chiqarishligida. Bu narsaga muvaffaq bo'ldi. Albatta bu narsa musulmonlarga katta xursandchilik edi. Chunki birodarlar, Falastinni musulmonlar oldirib qo'ygandan beri qo'lga kiritgan, ko'zga ko'rinadigan birinchi katta g'alabasi mana shu Nuruddin Zangini qilgan g'alabasi edi birodarlar. Yana qaytarib aytamiz, musulmonlar birlashgandan keyin mana shunday g'alabaga erishdi. Halab va Mosuldan kelgan askarlar yordamida salchilarni musulmonlar haydab chiqarishdi. Endi mana shu qo'shin bilan Falastinni, Baytul Maqdisni ozod qilishlikni
harakatida edi Nuriddin Zangi. O'rtadagi aloqani yaxshilashlik uchun Nuriddin Zangi Mo'iniddin Anorni qiziga uylandi. Damashqning hokimi. Unda ham katta qo'shin bor va birgalashib nasroniylarni yengishdi. Endi Mo'iniddin Anor o'tganidan keyin uni o'rniga Mujiriddin ismli kishi Damashqqa hokim bo'ldi, boshliq bo'ldi. Lekin bu Mujiriddin islom va musulmonlar safidan yuz o'girib nasroniylar tomonga qaradi. Ya'ni ko'ring, Mo'iniddindan keyin o'tirdi taxtga. Endi Nuriddin Zangi mendan taxtni olib qo'ymasin degan g'am bilan nasroniylardan yordam so'radi. Nasroniylar musulmonni musulmondan himoya qilishligi uchun. Lekin taxtni hirsi, mol-u mulkka, saltanatga bo'lgan o'chlik, ixlosni yo'qligi shunday qilishga majbur qildi. Nasroniylardan bu Mujiriddin Nuriddin Zangidan himoya bo'lishligi uchun ular bilan ittifoqqa bordi. Va bir yillik jizya to'lashligini bo'yniga oldi. Damashq ahli, musulmonlarning eng katta shaharlaridan, eng boy shaharlardan bo'lgan mana shu Damashq ahli nasroniylarga jizya yig'ib berishlik kerak. Va eng alam qiladigani musulmonlarga mana shu nasroniy qo'shinini odamlari bemalol Damashq ko'chalariga kelar edi, jizyani olib chiqib ketar edi. Albatta uni bu qilayotgan xiyonatkorlarning ishiga Damashqning yuragida o'ti bor, g'ayratli, jasur kishilari rozi emas edi. Ular Damashq ahli, qo'mondonlar, ayonlar, ulamolar Nuriddin Zangi bilan maxfiy suratda bir-biri bilan bordi keldi qilib turdi. Ular mana shu xoin amirni olib tashab Damashqni ham Nuriddin Zangi o'zini qo'l ostiga qabul qilishligini talab qilishdi. Xalq mana shu xoinni taxtdan ag'dardi, haydab chiqardi. Shunday qilib Damashq ham Nuriddin Zangini itoatiga o'tdi. Aqulu qawli hada va astag'firulloh li va lakum. Assalomu alaykum.